Gul bayramida, gullar festivalida hamma narsa gullarga burkangan. Hattoki katta va kichik yengil avtomobillarni ham chiroyli qilib gullarga burkab qo'yishibdi. Bundan ko'rinib turibdiki, festival juda ham chiroyli o'tyapti va siz bu go'zallikni ko'rmoqchi bo'lsangiz, gullar festivali 31-maygacha davom etadi. Shuning uchun shoshiling. Bugungi festivalga Qirg'iziston Respublikasi O'sh shahridan mehmonlarimiz kelgan va ularni taassurotlari bilan tanishsak. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Men Qirg'izistondan O'sh shahridan keldim. Namangan shahriga gul bayramiga shunday chiroyli taassurotlar bilan qaytyapman. Juda ham chiroyli gullar, juda ham chiroyli shahar, juda ham yaxshi insonlar. Bu yerdagi insonlarga rahmatlarimni aytaman. Shuncha chiroyli mehnatlar qildi. Shunday chiroyli gullar o'stiribdi, rahmat hammasiga. Sizga ham rahmat. Men Inobatxon hojaya, Qirg'iziston shahrining O'sh shahridan keldim. Namangan shahrining gul bazmiga keldim. Kelib juda xursand bo'ldim. Chiroyli gullarni ko'rib, yanada zavqlanib, juda xursandchilik bilan qaytib ketmoqdaman. Rahmat shu gullarni o'stirgan barcha gul bog'larda hammasiga kattadan katta rahmatim aytaman, tashakkurlar aytaman. Iloyim yaxshi kunlarda ko'rishlikni Alloh nasib qilsin. Iloyim qilgan mehnatlari rohatini ko'rsin. Rahmat, sizlarga ham rahmat. Sog' omon bo'ling. Homiylarimiz tomonidan sizlarga atalgan sovg'alar bor. Marhamat. Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar. Boya ta'kidlab o'tganimizdek, bugun so'rovnomamizni an'anaga ko'ra sal boshqacharoq qilib boshlaymiz. Bugun hozir yurtdoshlarimizga 3 ta savol bilan murojaat qilaman. Albatta, to'g'ri javob bergan yurtdoshlarimizga sovg'amiz ham bor. Demak, biz so'rovnomamizni boshlaymiz. Bizni kuzatishda davom eting. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Dunyo bo'ylab telekanali LANDSHAFT UZ dasturidamiz. 3 ta savol bilan murojaat qilaman. LANDSHAFT UZ ko'rsatuvi 1-chi soni qachon efirga ketgan bilasizmi? Yo'q. Sizchi? Bilmaysizda. LANDSHAFT UZ ko'rsatuvini 1-chi boshlovchisi kim? Bunichi bilasizmi? Bilmaysizda. Unda ushbu festivalni kim va nechinchi yil tashkil qilgan? Bunichi bilasizmi? Esimizni taniganimizdan biri bor-da endi. Sizni taniganingizdan biri bor. Agar to'g'ri javob berganingizda sovg'amiz bor edi. Rahmat javob uchun, salomat bo'ling. Yo'q. Sizlarchi bilmaysizlarmi? LANDSHAFT UZ ko'rsatuvini birinchi boshlovchisi kim? Bunichi bilasizmi? Yo'q. Unda ushbu festival qachon va kim tomonidan tashkil etilgan? Bunichi bilsangiz kerak. Yo'q, bilmayman. Rahmat, salomat bo'linglar. LANDSHAFT UZ dasturi birinchi soni qachon efirga ketgan bilasizmi? Menimcha 2019-yilda. Sentabr oyi bo'lsa kerak. Aha, to'g'ri javob berdingiz. Ikkinchi savolim, LANDSHAFT UZ dasturini birinchi boshlovchisi kim bo'lgan? Xo'p, Nigina Anorboyeva bo'lsa kerak. Nigina Anorboyeva, to'g'ri topdingiz. Uchinchi savolim, ushbu festival, ya'ni gullar festivali qachon va kim tomonidan tashkil etilgan? Ha, buni Namanganda har bir bola biladi. 1961-yilda tashkil topilgan. Uchta savolimga ham to'g'ri javob berdingiz. Sizga bizni homiyimizdan sovg'amiz bor. Rahmat. Sila kremniy mahsuloti Vektor kompaniyasining ekologik toza barcha o'simliklarga, gul, daraxt, sabzavot, ekin-tikin barcha narsalarga ishlatiladi, ekologik toza. LANDSHAFT UZ dasturini tomosha qilgan? Yo'q. Umuman. Unda savolimga javob bera olmasangiz kerak, to'g'ri? Mayli, unda rahmat, sog' bo'ling. 19-yilmi? 19-yil qaysi oyda? Sentabr. Sentabr oyida. Ko'rsatuvni birinchi boshlovchisi kim bo'lgan bilasiz? Nigina xonimiz. Nigina xon, to'g'ri topdingiz. Ushbu bo'layotgan festival qachon va kim tomonidan tashkil etildi? 61-yil. 61-yil tashkil etilgan. Hamma javobingiz to'g'ri bo'ldi. Sizga homiyimiz tomonidan sovg'alarimiz bor. Hozir buni taqdim etishadi. Mana bu sizga sovg'a. Sila kremniy deb ekologik toza Vektor kompaniyasini mahsuloti barcha o'simliklarga, gullarga, daraxtlarga sizlar bor. Juda ham kuchli mahsulot, ekologik toza, insonlarga foydasi bor. Rahmat. Salomat bo'ling. Albatta, tomosha qilib turamiz. Dunyo bo'ylab kanalida LANDSHAFT dizayn
ko'rsatuvni har doim ko'rib boramiz. Gullarga qiziqasiz? Gullarga qiziqaman, albatta qiziqaman. Kerakli ma'lumotlar olasiz. O'zimga kerakli ma'lumotlar olaman. Ana shu gullar qanaqa parvarish qilishlarini, bog'dorchilikdagi har xil ko'chatlarni. Ushbu ko'rsatuv qachon birinchi sonni efirga ketgan bilasiz? Menimcha 2 yil oldin bo'lish kerak. 2 yil oldin. Ushbu ko'rsatuvni birinchi boshlovchisi kim bo'lgan, buni bilasiz? Menimcha aktrisa Nigina xon. Nigina xonim, to'g'ri topding. Ushbu bo'layotgan festivalni kim va qachon tashkil etgan? Bu festivalni Namangan gullar shahrida 60 yil oldin. 61-yil. 61-yilda tashkil etilgan. Albatta biz Andijondan har yili mana shu kunda shu yerga kelib shu bayramni ko'ramiz. Rahmat javobingiz uchun. Bizga qisman to'g'ri javob berishga harakat qilganingiz uchun homiyimiz tomonidan sovg'a bor mana bu. Onajon, bu siyli kremli daraxtlaringizni juda gullatib yashnatib tashlaysiz. 2 yil oldin, 2 yil kelgan to'g'ri. Ko'rsatuvni birinchi boshlovchisi kim bo'lgan? Bilasizmi, qaysi aktrisa? Aktrisa Nigina xon. Nigina xonim, mana bu to'g'ri topdingiz. Ushbu bo'layotgan festival qachon, kim tomonidan tashkil etilgan? 61-yilda. Festival tashkil etilgan. LANDSHAFT ko'rsatuvi dunyo bo'ylab telekanalda tomosha qilganmisiz? Yo'q. Gullar haqida tomosha qilmaganmisiz? Yo'q. Unda savollaringizga javob bera olmasangiz kerak. Agar javob berganingizda bu sovg'ani sizga taqdim qilgan bo'lardim. Rahmat. Sizgina. Nabiralarimiz bor. Doim film ko'ramiz. Ko'rsatuvni boshlovchisi kim bilasiz? Muhayyo. Muhayyo xon. Birinchi marta LANDSHAFT telejurnali qachon efirga uzatilgan? Taxminan 2 yil bo'ldi. Javoblaringiz qisman to'g'ri bo'ldi. Harakat qilingiz javob berishga. Ko'rsatuvimiz homiysi Zahirda Flowers pitomnikidan sizga sovg'a qilmoqchiman. Rahmat. Sizlarga ham. Ushbu ko'rsatuvni birinchi soni qachon efirga ketgan? 2019-yil sentyabr oyida. Sentyabr oyida, to'g'ri? Birinchi boshlovchisi kim bo'lgan? Nigina. Hozir esa Muhayyo. Muhayyo, to'g'ri? Hozir bo'layotgan festival qachon, kim tomonidan tashkil etilgan? 61-yil tashkil etilgan, to'g'ri? Javoblaringiz qisman to'g'ri bo'ldi, harakat qildingiz va biz ko'rsatuvimiz homiysi Zahirda Flowers pitomnikidan ushbu gulni sizga dunyo bo'ylab telekanali LANDSHAFT ko'rsatuvida sizga sovg'a qilamiz. Mana azizlar, so'rovnomamizni ham yakunlab oldik, lekin hali sovg'alarimiz tugagani yo'q. Ekran qarshisida bizni kuzatayotgan muxlislarimiz, sizlar ham so'rovnomamizda ishtirok etishingiz mumkin. Buning uchun ijtimoiy tarmoqlardagi manzillarimizga o'z javoblaringizni yozib qoldiring. Biz albatta sovg'angizni sizga yetkazamiz. Bizni kuzatishda davom eting.